Assalomu alaykum, Baraka TV kanalimiz obunachilari va kanalimiz mehmonlari. Bugun 2025-yil 2-may, hafta kuniga juma. Biz Andijon mashina bozoridan video съёмка larimizni boshladik. Yangi Damasimiz 2024-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, mashinamiz 2024, 6350 km yurgan, полный наворот bo'lgan, ошибка larimiz, чехол larimiz, barlarimiz, monitorlarimizgacha qo'yilgan. Mashinamizni holati mana. Краска lari top toza deyilyapti. Polilarigacha qilingan. Pollarimiz шумка larigacha bo'lgan ekan. Mashinani orqadan ko'rinish holati. Aka, buni narxini nechi pul so'rayapsiz? Narxini 7800, ozgina o'tib beramiz. 7800, ozgina kami bor deyilyapti. Telefon nomerimiz, aka? 97 964 70 01. 70 nomer raqamlariga telefon qilaverasizlar. Aka, генеральный chiqam, chiqmaydi? Ko'radi, xohlagan. Генеральный ham chiqaverar ekan, akalar. Navbatdagi Damazimiz, aka, yili nechi? 2023. 2023 yil, 17 ming yurgan, краска lari Toza. Краска lari top toza ekan. Ballonlarimiz 13, holati yangi. Tez tez ko'rsatib ketishlari. Чехол lari bor, polilari bor, linoleumlari qilingan. Ошибка larimiz bo'lgan, taylari, pollarigacha шумка lar bo'lgan ekan. Odamda ошибка larni olib polingan. Шумка. Eshiklarimiz ham шумка bo'lgan ekan. Aka, narxini nechi pul deyapmiz? 7200 deyapmiz. 7200, kami bor. Bo'lishi nechi pulga berasiz? 7 ga bo'lsa. 7000 ga bo'lsa beriladi. Генеральный chiqami, chiqmaydimi? Chiqadi, hamma yo'q. Xo'p, telefon nomeringiz? 90 767 17 30. Pultlarigacha qo'yilgan ekan. Keyingi videomiz Damas. 2023 yil, aka, 2023 yil, 15 ming kilometr yurgan, краска lari top toza, чехол, 13 ballonlari bor. Mashinamiz holati ideal, chaqa-chuqalari ham yo'q ekan. Yangi poli, yangi чехол lar, ichlari ошибка lar hamma yo'q qilingan ekan. Bu tomondan aylantirib ko'rsatib. Qora aka, pulini nechi pul deyapsiz? 7200, ozroq o'tib beraman. 7200, hozir o'tib berasiz. Telefon nomeri? 90 148 07 37. 07 37. Генеральный chiqami, chiqmaydi? Генеральный ham chiqaverar ekan. Navbatdagi Damasimiz 2025 yil, nolobka Damas bo'ladi. Xo'p, egalaridan hozir so'radik. 7500 dollarga bo'lishi, naqd puli boriga beramiz deyapti. Yangi mana maqsaddan niyat qilganlarga nolobka, salondan chiqqan holat. Ballonlarimiz 12 bo'ladi. Salon holatda. Salon holat. Telefon nomeringiz, aka? 33lik 780 10 10. 780 10 10 raqamlariga Variantga ham bemalol chiqaverasiz. telefon qilaverasiz. Variantga nechi pul bilan chiqaramiz, aka? 4000 bilan 1 yilga chiqaveradi. 4000 dollar bilan 1 yilgacha variantga Oyga chiqaverar ekan, akalar. Генеральный oddiy доверенность. Генеральный oddiy доверенность chiqaverar ekan. Navbatdagi Damasimiz 2025 mi, 24 mi bu? 24ni oxiri. 2024 yil oxiri ekan. O'zi 1 25. Xo'p, бирка miz 25 24 oxirida chiqqan ekan. Пробег imiz 500 kilometr. Nolobka Damas. Bu ham xuddi shunday наворот lar bo'lgan, monitor, чехол, polilariga, чехол larga ahamiyat berib qo'yasizlar. Mashinani ichidan ko'rinish holatlari. Ошибка larimiz bo'lgan. Mashina шумка bo'lgan ekan. Шумка, eshik регулировка, Eshik регулировка larigacha qilingan. Metan gazi bor, 13 baloni bor. Gaz 13 balon. Mana 65 tali metallarimiz qo'yilgan. Orqada kamerasi ham bor. Xo'p, video registratorlarimiz ham bor ekan. Aka, bu ham генеральный chiqaverami? Chiqaradi. Telefon nomeringizni aytib yuborasiz, aka. Narxi 7900, ozgina o'tib beramiz. 7900, ozgina kami bor. Telefon nomeringiz? 97lik 964 70 01. 70 nomer 70 01 raqamlariga telefon qilaverasizlar. Yo'lida qilib, chiroyli qilib berishadi akalar. Ikki Damasimiz ham akamizdan ekan. Yana bormi?